Ustoz, inson iymonini o'rtaga qo'yib qasam ichsa bo'ladimi? Agar bo'lsa, so'ng qasamini buzishni xohlasa, kafforatiga nima qilishi lozim? Bismillah, alhamdulillah, va salatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Bu qasam endi iymonini o'rtaga qo'yib qasam ichish degani nima degani bu? Bizda urfimizda masalan aytish mumkinki, masalan, mana shunday qilsak men mu'min emasman deyish mumkin. Aytadiki, agar masalan ertaga qarzingni beraman, mabodo agar bermasam men kofir bo'lay desa masalan, yoki yahudiy bo'lay desa masalan, o'shanday gaplarni aytib qasam ichsa, yoki mu'min emasman deb qasam ichsa masalan, mana shunga o'xshagan gaplarni bilan qasam ichsa nima bo'ladi deganda ulamolarda ixtilofi bor bunda. Imom Shofiy va Imom Malik mazhablarida bu qasam bo'lmaydi bu degan. Bu bir ahmoqchilik gap, lag'u gap. Bunaqa gapni gapirmaslik kerak. Inson agar o'shanday haqiqatdan kofir bo'lishni niyat qilib aytgan bo'lsa, o'sha payt kofir bo'ladi inson. Chunki kofir bo'laman deb niyat qilsa, masalan, o'sha niyat qilgan joyda inson iymonida shak keladi, iymondagi yaqin, ishonch yo'qoladi. Alloh asrasin, bu juda ham xatarli gap. Agarda bu gapini ta'kidlash uchun gapirgan bo'lsa, gapini ta'kidlash uchun bunaqangi munkar gap bilan qasam bog'lanmaydi deb Imom Shofiy va Imom Malik mazhablarida qasam bog'lanmaydi, hech narsa bo'lmaydi unda deganlar. Abu Hanifa rahimahulloh bunda qasam bog'lanadi deganlar. Qaysiki gapini ta'kidlash uchun qo'shdimi? Ta'kidlash uchun keltirilgan gaplar bilan qasam bog'lanadi. Ya'ni bu gapini nima uchun aytyapti? Men mu'min emasman yoki men unaqa bo'lay, bunaqa bo'lay, dindan chiqib ketayin degan degan gaplarni nima uchun aytyapti bu gaplarni? Unga haqini talab qilib turgan odamni ishontirish uchun aytyapti bu gaplarni. Demak, ta'kidlash uchun aytyaptimi? Ta'kidlash uchun aytilgan gaplar qasam bo'ladi deganlar. Mana shu nima bilan mazhablar o'rtasida ixtilof bor. Endi bundagi ehtiyot yo'l Hanafi mazhabda aytgan gapi bu qasam bog'lanadi. Agarda o'shanday bo'lmasa kafaratul yamin. Bu odam agar aytgan narsasini qila olmay qolsa, misol uchun ertaga qarzimni beraman, agar qarzimni bermayotgan bo'lsa men iymondan chiqqan bo'lay desa masalan. Shunday desa-da ertaga qarzini bermasa, bo'ldi endi bermading, endi iymondan chiq yo chiqding degan gap bo'lmaydi. Bu qasam bo'ladi, xuddiki Allohga qasam ertaga beraman degan ma'no chiqadi bundan. Shuning uchun ham bunga kafaratul yamin bo'ladi degan. Ammo Imom Shofiy, Imom Ahmad, Imom Malik mazhablarida Allohdan boshqa bilan qasam ichish bo'ladi, bu bog'lanmaydi u degan. Kim agar qasam ichayotgan bo'lsa, Alloh nomi bilan qasam ichsin, bo'lmasa qasam ichmasin deganlar. Man kana yahlif falyahlif billahi aw liyathar. Kimki agar qasam ichmoqchi bo'lsa, Alloh bilan qasam ichsin yoki qasam ichmasin deganlar. Boshqa hadisda kimki agar Allohdan boshqa nomi bilan qasam ichsa, bu shirk keltiribdi degan. Shirk asg'or, ya'ni Allohdan boshqasi nomi bilan qasam ichish shirk ta'kidlash uchun bo'lsa, shirk asg'or bo'ladi. Agar uni ulug'lash uchun bo'lsa, bu shirk akbarga ham o'tadi, Alloh asrasin. Xuddi shunday, ya'ni bu narsa mazhablar o'rtasidagi ixtilofli masala. Lunda javob shuki, Hanafiy mazhabda qavli bo'yicha aytamiz fatvoni, shu mazhab bu ham ehtiyot ham bu qasam bo'lib bog'lanadi va bu odam shu ishini qilolmay qolsa qilaman degan narsasini kafaratul yamin, ya'ni unga qasamni kafarati beriladi, lekin qilaman degan ishlarni qilishi harom bo'ladi, mumkin emas bo'ladi bu. Allohu a'lam.